Qanaqa, bitta ko'rsatib bering. Boya aytdim-ku. Yo'q, man 10 sekund. 10 sekund yaqinlashtirib, 10 sekund. O, yaqin. И uzib qo'yasiz. Uzmasdan puli. Uzmasdan. Qarang. Sekin, 0 butun shoshmasdan. Boya aytganim, 134 dan kam chiqsa, 134 chiqsa, Yo'q, ularni tushunmayman man. Ha, men tanishib o'tay. Yo'q. 0,134 chiqsa, siz ichmagan hisoblanasiz. 0,135 bo'lsa, siz ichgan hisoblanasiz. Ketdi. Yo'q, yaqin. Yo'q, yo'q, uni qo'rqmang. Bu yeb qo'ymaydi sizni, mana. Yaqinroq. Bu plastmas narsa. Og'izga tegmasa bo'ldi. Ha, yaqinroq bo'ring. 10 sekund. Dars, dars, dars. Uzib qo'yasiz, uzib qo'yasiz. Ozgina. Shoshmang. Qo'yasizlar, man Yo'q, tushunmay qoldim. shoshmang mana. Chuqur nafas oling. Chuqur nafas olib, shoshmang, ushlab O'shancha turavering. bering. Bo'ldi, Og'iz shoshmang. sekin yaxshi ushlab bersangiz. O'zi bo'ldi deydi. Shoshmang. O'z qo'shiq tugaydi. Yo, yo, uzib qo'yasiz. Bu nafasim yetmay qoldi. Ichgandan keyin yetmaydi-da u. Man ichmaganman, dom yana bir marta. Yaqinroq olib boring ozgina. Yaqinroq boring, uzoq bo'lganga uzilib qolyapti-da, yaqin. Yaqinroq boravering. Yo, uzib qo'yasiz. Qo'shiq Nima qilib tugab qoldi. bitta Yo, shamolni qarang. Ushlayapsiz, sekin. Ozgina Bitta yaqinroq ko'rsatib bering, shu Yaqinroq o'tsin mana, sizdan. yaqinroq. Yo, man ushlang. Mana aytdim-ku, yaqinroq. O'z qo'shiq O, tugaydi. sizda ham shunaqa Yo'q, bo'lyapti, qo'y, aka. men o'zim tugatib qo'yaman. Tugatyapti. Bitta tugatmasdan Yo'q, yo'q. ko'rsatib bering, man qilaman, aka. Bosavering siz. Siz ichmagansiz. Yo'q, Bitta nima ko'rsatib qilasiz bering. bulardan? Sizdan talab qilyapman-ku. O, man qilolmayotganim uchun bitta Yana образец oxirgi bor. marta so'rayman videoni oldida. Alkotestordan o'ting. Xo'p, o'taman. 10 sekund bering. Yaqinroq, sekund yaqinroq. olasizmi? Mana shunday Besh yaqinroq. Tegizib Yaqin, yo'q, mana yaqinroq. Yo'q, Yaqinroq. yaqin bo'lsa bo'ldi. Sekin, sekin, sekin. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Вообще baland ushlayapsiz. Me'yor, bilasizmi? Me'yor, sekin, shoshmang. Спокойно. Hech kim quvmayapti sizni. Birinchi marta, aka, man. Mana, Kesaman yaqin bo'lsa tagida bo'ladi agar mana. o'tgan bo'lsam Yaqin. oldin. Yaqin bo'lsa ham bo'ladi, mana shunaqa o'tsa. Bitta bormi ko'rsatib beradigan mana shunaqa Mana ushlash to'g'ri kerak. ushlayapsiz, faqat To'g'ri uflas, просто Ha, siz sekin shoshilib- sal shoshmang. Hech kim quvmayapti. Havoni bor Bemalol. o'sha teshikka beringlar. Nafas oling, aka. Ha, bemalol nafas. Xohlasangiz O'ynayapsizlar-da, boyagida qancha yoqadan tortib, mana bunaqa qo'lni otmayapsizlar-yu. Yaxshi, qancha sal chiroyli gaplashyapmiz, a, братан. O'zi chiroyli gaplashadi, просто siz tushunmayapsiz. Yaqinroq. Ungacha majbur qo'ysa, bo'lmasa majbur bo'lmasdik, o'tmasdik. Dilxirojdan bitta olib beraymi? Ishda ketadi. Dilxirojdan. Ya, dilxiroj keyin bo'ladi. Ammo buni tugataylik. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Yo, uzib qoladi. Man nimani hozir net o'qiyapman, aka? Baland Mana. ushlayapsiz. Mana, Motor bilan Havoni ushlamang. yarmi Bosdi, tashqariga mana. ketyapti. Teshikka Bosdi, bormayapti. alkotestordan sal buyog'iga, teshikdan buyog'iga ketib qolyapti. O'shanga uzilib qoladi. Hatto ровно teshikka O'zingiz ushlasangiz, tuting, o'zingiz tutib turing, bo'ldi, ushlamasin. ushlamaysiz. Ushlang. Давай, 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 давай. Bo'ldi. Опа! Я, я герой здесь, aka. Я герой. Jonim akam oyog'iga bosib qo'ydim. Zo'r ming bor edi. Mana ham oringda. Assalomu alaykum, hurmatli sudya. 32 24. Hurmatli sudya, 324. hurmatli sudya, mana ertalabdan qarshi 9 ga ish natija bo'ldi. Bo'ldi, o'chiring. 35 dedingiz. 0,135 bo'lsa ichgan hisoblanasiz dedi. Sizniki 324, past yarim litr. Yarim litr past. Yarim litr. Yarim. Yarim litr past. Da qondan olaylik bo'lmasam. Ya bo'ldi, ey. Sudga boraverasiz endi, nima bo'lsa ham. Ya sudda. Qani bu yerda guvoh? Qanaqa? Aka, shuni